Sizlarni mashinanglarni birgalikda hozir завод qilamiz. Aka, qani, gazni bosing. Опа! Gap yo'q. Akalar, bitta laykni bosib qo'yamiz. Bo'ldi, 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 o'chiring, aka. Aka, ozgina cho'zilgan bo'lsa ham, lekin maza qilib yubordim. Mashina zo'r chiqibdi. Gap yo'q. Aka, sizni подписчик laringiz uchun ozgina vaqti cho'zilgan bo'lsa ham, qilingan ishni o'zingiz ko'rdingiz-ku. Ya, gap yo'q. Ko'rib turishibdi, mashinani yili eski, запчасть lari yo'q, ну lekin shuncha mehnat qilib, подписчик larimiz uchun zo'r qilib yig'ib berdingiz. Biladigan odam bilyapti, layk emasni bosib qo'yishyapti, aka. Endi ko'p gapirib o'tirmaylik-da, video davomida mashinani bitta o'zinglar ko'ringlar. Вообще go'zal bo'lgan. Mana diskasiga, aka, maza qilib yubordim. Ozgina cho'ktirgansiz oldini, mana orqasi полный cho'kkani, aka. Азербайджанский стиль bo'lgan, maza qilib yubordim, aka. To'g'risi, diska вообще ochib qo'ydi mashinani. Siz xohlagandek bo'lsa, aytuvdingiz-u, orqasini sal yotqizib berasiz. Подписчик larimga bitta mashina yig'yapman deganingiz uchun qo'ldan kelgancha qildik. Bunaqa mehnat uchun, akalar, bitta laykka ayamaysizlar. Motor ovozini eshitdinglar-yu, завод bo'lyapti. Xudo xohlasa, mashinani yurg'izib ham ko'rsatamiz, lekin motori bor, aka. Bundan ham zo'r завод bo'lishiga sababi bor-da. Rowe moyidan quyganmiz-ku. O'shanga, xudo xohlasa, sizga ham Rowe moyini tavsiya beraman. Eng sifatli hozirgi kundagi moylardan bittasi. Ozgina vaqtiga rozi bo'lasizlar, qilingan ishga bitta laykni bosib qo'yinglar.